oldin dastlab 2 hafta 3 hafta oldin biz xalqimizni ey ogoh bo'linglar bu bor narsa deb vohmaga o'zimiz da'vat qilgan bo'lsak hozirgi kunda aytmoqchimizki vohmaga o'rin yo'q hech qanaqa safsata va vohmaga o'rin yo'q o'sha vaziyat jilovlangan shifokorlarimiz tayyor kerakli asbob uskunalarimiz bor zaxiralar bor koyka o'rinlar bor karantin choralari yana yumshatiladigan bo'lsa o'sha mumkin bo'lgan yana kasallarni sonini oshish mumkin bo'lgan vaziyatga ham hozir bizning sog'liqni saqlash tizimimiz mahalliy hokimiyatlarimiz tayyor shuning uchun vohmaga o'rin yo'q rahmat Xabitullayevich yana bitta narsaga oydinlik kiritmoqchi edim haligi ixtisoslashgan covid kasalliklarini yotqizadigan kasalxonalar ichida homilador ayollar uchun 3 va 7 tug'ruq komplekslari ham faoliyat olib boryapti yana bir muhim joyi bor Firuza Begimovna bu o'sha boyagi men aytgan moslashtirilgan klinikalar barchasi hozir bo'shagandan keyin dezinfeksiyasidan o'tib o'sha o'zini asosiy faoliyatiga qaytadi va bu yo'nalishdagi yetishmovchiliklar ham bartaraf qilinadi ko'z kasalliklari o'zini yo'liga sil kasalliklari o'z yo'liga travmatologiya o'z yo'liga va hokazo hammasi o'zini eski ixtisosligiga qaytadi